Barchaga salom, texnologiyalar olamiga xush kelibsiz. Xabaringiz bo'lsa kerak, bir necha kun oldin Telegramning yangi 485 versiyasi chiqdi. Endi siz Telegram yordamida ma'lum bir saytlardan avtorizatsiyani o'chingiz mumkin. Bunda sizning ismingiz, akkauntingizning nomi va rasmingiz o'zlashtirib olinadi. Bunisi hali hammasi emas. Endi siz video yoki audio yuklayotganingizda uni oldini eshitishingiz mumkin. Agar u sizga yoqmasa, uni bekor qilasiz. Bu esa sizni ancha megabaytlaringizni saqlab qoladi. Kompyuter o'yinlari chiqishi bilanoq tez rivojlanib ketdi. Hozirgi kunga kelib, kompyuter o'ynab bizga o'xshagan yigit-qizlar millionlab pul topishmoqda. Uning yaratuvchilari esa milliardlab. Milliard topishni istagan Rare kompaniyasi keyingi oyda Sea of Thieves nomli ko'foydalanuvchi va sarguzasht zarindagi o'yinni ommaga taqdim etmoqchi. Afsuski, bu o'yinni hamma ham o'ynay olmaydi, chunki sizning kompyuteringizning eng kamida asosi 4 GB, Intel Iris 540 va 60 GB bo'sh joyi bo'lishi kerak. Xiaomi nihoyat o'zining narx siyosatida o'rta narxli hisoblangan Redmi Note 5 hamda Redmi Note 5 Pro modellarini taqdim etdi. Bir necha kun oldin bu modellar Hindistonda ommaga taqdim etildi. Hozirgi trenddan kelib chiqib gapiradigan bo'lsak, har ikkala device 18:9 nisbatli, 6 dyumli hamda Full HD Plus sig'imli ekranga ega. Siz 155 AQSh dollariga Note 5 ni, 218 AQSh dollariga esa Note 5 Pro ni sotib olishingiz mumkin. Xiaomi Redmi Note 5 hamda Xiaomi Redmi Note 5 Pro modellari 22 fevraldan boshlab Hindistonda, keyin esa butun jahonda sotilishni boshlaydi. Menga qolsa, men Redmi Note 5 Pro modelini sotib olgan bo'lardim, chunki iPhone X ga o'xshaydi. Biz bergan ma'lumotlar yoqqan bo'lsa, like bosing, ko'rishguncha xayr.